Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hozirgi paytda kitob ilmini faqat kitoblar orqali olamiz, lekin hamma kitobda deyarli ma'lumotlar bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun har xil ikkilanishlar yuzaga kelmasligi uchun qaysi manbalardan olishni maslahat berasiz? Endi haqiqatda mavzudan tashqari ekan, mayli qisqacha javob berib o'tamiz. Bu tabiiy ma'lumotlar farqlanishligi, ayniqsa fiqhiy masalalarda ozgina bo'lsa ham ixtiloflar bo'ladi. Tarixiy ilmlarda, tarixda aniqlikda ozgina muammolar bo'ladi. Bunga juda unaqa ajablanmaslik kerak, lekin o'zbek zabon musulmonlar uchun eng yaxshi kitoblar bu Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning kitoblari, eng mo'tamad, eng ishonsa bo'ladigan, eng tayinsa bo'ladigan kitoblar mana shular deb bilaman. Shuning uchun agar siz boshqacha ma'lumot yoki ayrimcha fikr o'qigan bo'lsangiz, aynan shu hazratning kitoblariga chovishtirib, solishtirib, haqiqatni bilib olishingizni so'ragan bo'lar edim.